3 milyon ta kalotka 3 yil ichida sotishibdi. Oga shuncha kalotka sotgansiz, informatsiyangiz juda yaxshi bo'lish kerak. Ba'zi kalotkalarda chiyillab qoladigan muammo bor ekan. Shu nimadan bo'ladi o'zi aka? Ha, bu muammo o'sha Koreyada zavodda mutaxassislar aytishi bo'yicha bizga bergan informatsiyasi bo'yicha o'sha barcha 110 xil komponentlarni o'sha bitta qozonga solib, mishalkada aralashtiradi. O'sha aralashganda baribir ozgina qismi hali to'liq aralashmay qoladi. O'sha aralashmagan joyi keyin kalotka bo'lib bosilgandan keyin mashinaga qo'yilsa, o'sha keyin ovoz chiqaradi. Xit chiqaradi, kalotka yaxshi ushlamaydi. Ular sifatsiz, yaroqsiz bo'lib qoladi. Bu endi juda ham kam miqdorda bo'ladi bunaqa holat. Bu nafaqat Mansurovda, boshqa hamma kalotkalarda ham uchraydi, GM'da ham hattoki bunaqa holat bo'lib turadi. Bu holat qanchadir yurgandan keyin o'tib ketadimi yoki almashtirish kerak bo'ladi? Yo'q, buni almashtirish kerak bo'ladi. O'shuning uchun biz kalotkalarga 10 kun muhlat beramiz, garantiya beramiz, klientlarga tushuntiramiz, qo'yinglar 10 kun sabr qilasizlar. Agar 10 kundan keyin ham yana shu muammo qaytarilsa, opisalni ham alishtirib beramiz deymiz. Xullas shunaqa informatsiya bor. Buni yaxshi ustalar biladi. Faqatgina yangi kalotka qo'ygandan keyin kalotka opornik diskiga, kalotka opornik diskiga adaptatsiya qolish uchun yaxshilab gazni bosib, bir 5-6 marta qattiq tormoz bosib yuborish kerak. O'shanda kalotka joylashadi. Faqat oldinga emas, orqa zarniga ham 2-3 marta yurib, qattiq tormoz bosib yuborsangiz, oporniga qattiq joylashadi va kalotkangiz juda ham yaxshi tez ushlaydi va boshidagi chiyillab qolish ehtimoli yo'q bo'lib ketadi. To'g'ri. Bu ham to'g'ri, to'ppa-to'g'ri. Bundan tashqari keyin oporni diskalarda ko'pincha Xitoyda oporni disklari ko'p uzoq ishlamaydi, yo'l hosil bo'lib qoladi. Unga keyin har qanaqangi kalotka qo'ysa ham chiyillaveradi. Chunki bir-biriga o'sha ishqalanish yopishmaydi. Uni keyin kalotka chatoq ekan yo Mansurovni qo'ysa ham kalotkalari yaxshi bo'lsa ekan deydi. Buni o'sha ustalarimiz ham ahamiyat berib, yaxshilab qarab qo'yishlarini taklif qilamiz. Yo uni o'sha tachit qilib tekizlash kerak oporni diskani yo alishtirib yangi oporni disk qo'yish kerak. Kalotkada muammo yo'q. Sizlar ham xuddi shunaqa optimga ishlamoqchi bo'lsangiz, zapchas do'koningiz bo'lsa, motor, hadoy zapchaslari ishonchlisi, garantiyalisi kerak bo'lsa, Mansurovga murojaat qilsangiz, sizlarga butun respublika bo'yicha dostavkasigacha ham bor. O'zbekiston bo'yicha nechta filial bor edi? O'zbekiston bo'yicha 6 ta filialimiz bor. Hammasida o'zini hududlarida atrof rayonlariga dostavkalari mavjud. Mavjud. O'zbekiston bo'ylab dostavkalarimiz bor optimga. Bemalol o'sha call centerimizga telefon qilib, murojaat qilib aloqaga chiqishlari mumkin. Gapiyo. Sizlar ham 22 yillik tajribaga ega bo'lgan kompaniya bilan ishlasangiz bo'ladi. Nomerlarni qoldiraman. Aloqaga chiqib bemalol birga ishlasangiz bo'ladi. Rahmat sizga zo'r ma'lumotlar berdingiz. Sağ olun. Sağ olun.